Narkotik mahsulotlarni sotib olish, sotish, xullas, u bilan shug'ullanish qonunga binoan taqiqlanadi. Yaqinda Qatag'on tuman ichki ishlar bo'limi, tezkor qidiruv xizmati, terrorizmga qarshi kurash bo'limi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi tezkor xodimlari va davlat xavfsizlik xizmati Qatag'on shahar bo'limi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda. Tezkor qidiruv tadbirlari davomida narkotik moddalar savdosiga chek qo'yildi. Ilgari ham shu kabi qilmish uchun sudlangan Andijon viloyati Marhamat tumani hamda Farg'ona viloyati Rishton tumanida yashovchi shaxslar tadbir ishtirokchilariga og'irligi taxminan 1 kg bo'lgan gashish giyohvandlik moddasini Qatag'on tumani Tarnov mahallasi hududidan o'tuvchi yo'lda 9000 AQSh dollariga sotayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Ularning boshqaruvida bo'lgan avtomashina ko'zdan kechirilganda avtomashina salonining orqa tomonidan qadoqlangan gashish giyohvandlik moddasiga o'xshagan modda borligi aniqlanib, tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilgan. Tezkor tadbir davom ettirilib, 2024 yil 3 iyul kuni Qatag'on tumani payshanba jizmon avtomobil yo'lining Boltabek mahallasi hududida ularning ko'rsatmasiga asosan yo'l yoqasidagi daraxtlar tagidan yana gashish giyohvandlik moddalari aniqlangan. Mazkur fuqarolardan tezkor tadbirlar davomida jami og'irligi 4 kg gashish giyohvandlik moddasiga o'xshash moddalar tegishli tartibda hujjatlashtirib olingan. Ushbu moddalar kimyoviy ekspertiza o'tkazish maqsadida Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi ekspertiza kriminalistika markaziga yuborilgan va ular gashish giyohvandlik moddasi ekanligi aniqlangan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Qatag'on tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan ikkala fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu kun Chingiz Norqulov, Rustam Ragimov, Samarqand.